Do'stlar, bugun seximizda yasalayotgan mochman. Alvist profillaridan eshiklarimiz, ramkachalarimiz, akfa profillaridan eshiklarimiz bor. Qolgan har xil assortimentlarimiz eshik, ramkalar uchun termo, alyumin profillar hammasidan bor. Xo'sh, seximizda pastda yasalayotganlar esa, xo'p, akfa alyumin antrasit profildan yasalayotgan eshigimiz. Aqua Plus Quattro 6000 profildan yasalayotgan ramkalarimiz bor ikkita. Keyin eshiklarimiz mana chiroyli qilib yasayapmiz, xudo xohlasa. Keyin yana iziga Aqua alyumin oq profillarning eshiklarimiz ham bor. Shunaqa gaplar, do'stlar, narxga keladigan bo'lsak, Aqua alyumin oq profillari eshiklarimiz kvadrati 750 ming, 800 ming yasalyapti. Antrasit rangimiz esa 950 ming, 1 million atrofida yasalyapti. Bu oq rangli Aqua Plus ramkalarimiz 750 ming yasalyapti. Profillarimiz bor, ularni ham narxi kelishilgan holda chiroyli qilib yasab beraveramiz.